Alloh taolo nima deyapti, diqqat qilinglar. Birodarlar, siz haqingizda xohlagan gapini gapirsin. Sizni ustingizda xohlagan ishini qilaman desin. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytayapti. Shak shubhasiz biz ular sizni masxara qilib aytayotgan so'zlaridan dilingiz siqilishini bilurmiz. Bandalarim dilinglarni siqilayotganini men bilaman deyapti. Muhammad alayhisalom haqida shunaqa gap gapirilgan. Ey Muhammad alayhisalom, bularni gapirayotgan gapidan, qilayotgan ishidan sizni dilingiz siqilayotganligini men bilaman deyapti. Endi nima qiling deyapti. Xuddi shularga o'xshab borib gap qaytaring, ularga shu o'zlariga yarasha ish qiling yoki shu fe'liga yarasha fe'l qiling dedimi? Nima deyapti? Voy parvo qilmang deyapti. Oyatni davomini o'qiymiz. Shak shubhasiz biz sizni ular masxara qilib aytayotgan so'zlarini eshitib siqilayotganligingizni bilamiz biz deyapti. Bas siz Parvardigoringizga hamda aytish bilan u zotni